AQShdagi oxirgi manzilim San-Fransisko. Bu shahar kishi boshiga daromad bo'yicha Amerikada birinchi o'rinda turadi. Yangi texnologiyalar va innovatsiyaning markazi Kremniy vodiysi ham shu yerda. Shahar biznes, sanoat, tibbiyot va ko'plab boshqa sohalar uchun ham muhim maskan. San-Fransiskoning deyarli tik ko'tarilib tushadigan pastu baland ko'chalari esa uni yanada jozibali qiladi. Nargizani Kremniy vodiysining haqiqiy insideri deyish mumkin. U dasturchi sifatida yirik internet kompaniyalarining bir nechtasida, xususan Facebook, Instagram va Googleda ishlab qo'ygan. Hozir u Quality Assurance QA, ya'ni sifat kafolati bo'yicha Googleda bir jamoaga rahbarlik qiladi. Bu yo'q ham Google. O'zi ham juda katta hudud ekanda, bu yerda o'nlab binolar. Xohlagan joyingizdan ishlashingiz mumkin. Shunaqa deskingizga o'tirib olib, faqat o'zingizni rabocha stolmasdi. Xohlaymanki o'tirib ko'chada ishlang. Xohlagan joyingizdan ishlang. Wi-Fi butun anaqada ishlaydi. Territoriyada. Har bitta ishni boshlaganingizda o'zlari birinchi trening qiladi. Birinchi kundan sizga men bu ishni qilgan deb katta ishni sizga berib qo'ymaydi. Birinchi oy sizga o'sha ABC deb o'rgatgandek hammasini trening qiladi. Masalan, Googleda menda 1 oy trening bo'lgan boshida, Facebookda ham 2 hafta, 3 hafta boshida trening qilib, nima mendan nima talab qilinadi, nimalar anaqalar hammasini ko'rsatadi birinchi o'sha. Hamma o'sha hozir biladigan narsamni ishlash jarayonida o'rganganman. Alohida kurslarga bormaganman. Endi hozir mana demak universitet yoki qandaydir institutni, kollejni diplomi ham shart emas unda. Men har doim o'qish kerak deb deydigan o'zi aslida odamman, lekin bu IT sohasiga universitetda o'qigan bo'lish shart emas. Hatto kema o'sha bitta MBA bitirdim 3 yil birinchi kelganimda. MBA bu magistratura. Magistraturani o'qidim bitta, lekin u ham aslida o'zi shart emas edi. Hech kimga bitta magistratura o'qiganman desangiz, unaqa vau qiziqmasa, bitta experience birinchi o'rinda turadi. Tajriba. Qiziq. Lekin baribir o'sha birinchi ishga kirayotganingizda hali tajribangiz bo'lmaydi. Nimandir bilishingiz kerak, nimangizga qarashadi? Masalan, sizning sohangizda nimaga qarashdi? O'sha men eng birinchi kompaniyada birinchi kirganimda, bitta kichkina kompaniyaga kirib ishladim. O'sha yerda menga QA ni o'rgatishdi. Birinchi kompaniyaga ish kirganimda, o'zi deyarli hech narsani bilmasdim. Keyin o'sha yerda menga QA ni o'rgatishdi. Keyin ishlash jarayonida boshqa-boshqa tillarni o'rgandim. Kremniy vodiysi o'z nomini kompyuter chiplarida ishlatiladigan kimyoviy elementdan olgan. Bu yer eng ilg'or texnologiyalar, katta pul, qudrat va bilim qorishgan joy. Apple, Meta, Google, Twitter, Amazon va boshqa ko'p kompaniyalar shu yerda. U turli g'oyalar tasodifiy uchrashuvlar ortidan ham ixtiroga aylanadigan joy. Ammo o'zbekistonliklar hali Kremniy vodiysini zabt etishganicha yo'q. Men masalan hayron bo'lamanki, nima uchun bitta o'zbeklar kamda mana shu Silicon Valley'da. Endi mana hozir ko'ryapman Facebook'da o'sha yosh yigitlar kelishyapti. Demak, o'sha ota-onalar e'tibor berishyapti hozirgi yangi avlodda o'sha ingliz tilini o'rganishga, kompyuter o'rganishga, demak o'sha sharoitlar yaxshilanayotganini betdan turib sezyapman, chunki programmistlar mana endi kelishni boshlashyapti O'zbekistondan. Lekin baribir juda ham kamda, masalan, agar Hindistondan bitta minglab masalan kelishadi deb programmistlar asosan o'sha Hindiston, boshqa davlatlardan ko'p kelishadi, lekin O'zbekistondan kam nimagadir ko'pchilik o'zbeklar kelsa o'sha New York taraflarga borishadi, chunki New Yorkda til bilish shart emas, ular Kaliforniyaga kelishga mancha qo'rqishadimi, o'sha til bilmayman, mana shu New Yorkda yuraverib qolay deb. Endi men o'ylaymanki, bu yerga kelsa bu yerda opportunitylar bo'lmaydi. Imkoniyatlar bitta ko'proq, bitta masalan, mana Google hozir mana o'tiramiz, mana Facebook yonimizda, hamma katta kompaniyalar bitta, mana Tesla mana bitta, Stanford universiteti o'sha dunyoga mashhur prezidentlar o'qigan universitetlar, hammasi mana shu yerda, mana shu yerga kelishsa qo'rqmasdan mana shu yerga kelib, bir 3 oylik kursdami, bir basiclarni o'rganib olib, hozir programmirovaniyani o'rganish juda ham oson bo'lib ketgan, chunki
уже нулдан бошлаши шарт эмас, уже ҳама нарсани уже бош программистлар сиз учун яратиб олган уже, да? Ҳозир YouTube очсангиз, ҳама нарса бор, ҳама нарса текин. Шароитлар ҳозир осонроқ, да? Қаерда ўрганганингизни фарқи йўқми буларга? Масалан, қайси коллежда ёки уйда ўргандингиз? Йўқ, буларга умуман. Билсангиз бўлди, уни қатта ўрганганингиз буларга. Чунки буларни ўзи ҳам ҳаммаси ҳали ҳам ўрганиш жараёнида, да? Ўша дастур проектга қўшилсангиз, проект енги бўлади, чунки ҳамма нарса энди ривожланаётган бўлади. Буларни ўзи ҳам ўрганаётган жараёни бўлади. Энг асосийси тилни билсангиз бўлди, қолганини уже ўрганиб кетурасиз. Qiyin joyi yo'q o'shaning uchun. Lekin tilni ham yaxshigina o'rgangansiz, to'g'rimi? Masalan, O'zbekistonda sharqshunoslik institutini bitirgansiz, kurslarga borgansiz. O'zbekistonda ingliz tilini o'rgangan edim. Ko'pchilik o'ylaydi, Amerikaga borsam borganda o'rganib olaman tilni deb o'ylaydi, lekin bitta Amerikaga kelganda o'zi shundoq ham qilinadigan narsalaringiz ko'p bo'ladi, spiskingizda 10 ta narsa turar joyingizni o'ylashingiz kerak bo'ladi. Agar tilni bilib kelsangiz, уже bitta pog'ona yuqoriroqda turasiz-da, уже keyingi pog'onaga o'tib olishingizga yordam beradi. Amerikani bugun titratayotgan mavzulardan biri Oliy sud tomonidan ayollarga homilani oldirish huquqini beruvchi qarorning bekor qilinishi. Bu 50 yillik qarorni an'anador sudyalar boshqarayotgan Oliy sud bekor qilishini liberal Kaliforniya yaxshi kutib olmadi. Nargizaning Google'dagi loyihalardan biri aynan abort haqida ma'lumot beruvchi saytlarni saralash bo'lgan. Ya'ni Google'da abort so'zini qidirsangiz, qanday ma'lumot olishingiz uning ishi edi. Men bilamanki, bu yerda ayollarga katta yordam berishadi o'sha. Uni xolashmaydiki, tug'ilgan nima bo'lsa ham, tug'ilgan bola yaxshi-yu deyishmaydi. Masalan, agar o'zi xohlamayotgan bo'lsa, u birinchi o'rinda o'zini o'sha xohishini birinchi o'ringa qo'yishadi, agar va Google uchun bu bunday olib qaraganda har qalay informatsiyani nazorat qilish bu katta qudrat, shunday emasmi? Va siz bu yerda oddiy odamlar o'sha search engine'ga nimanidir qidirganda, qaysidir mavzuni, nima o'qishini siz hal qilyapsiz-da, to'g'rimi? Ha. O'sha qudrat desizmi o'zingiz? Endi men bu katta kompaniyalarda ishlaganingizni уже unga o'rganib ketganmiz, Facebook'da ham. Masalan, hattoki o'sha Facebookning boshlig'ini o'zini markib accountini necha marta blokka tushardi. Chunki bu narsa teng huquqli. Bu hattoki prezidentni o'sha Trump accountlarini necha marta blokka qo'yardik, masalan-da, u bitta hammani huquqi bir xil, ammo odam qotish ishlaydi-yu, buni unga tegish kerak emas degan narsa yo'q-da. Zuckerbergni nimaga blokka qo'ygansizlar? Biz qo'ymaganmiz, u sistema shunaqaki, agar kimdir masalan жалобаться кнопкасini bossa, masalan nechtadandir ko'p bossa, masalan 5 ta odammi, shu odammi жалобаться кнопкасini bossa, уже автоматически уже аккаунт блокка tushadi. Qay ironiyani qarang, o'zi yaratgan platformada o'zi bloklanib o'tirsa. O'sha mark accounti eng ko'p blokka tushardi. Ayollar va erkaklar o'rtasida gender tengligi muhim narsami bu yerda? Bu narsa ta'minlangan deb o'ylaysizmi? Bitta ayollar bilan erkaklar huquqi qachon teng, hamma narsa teng, ular shunaqangi teng bo'lib ketganki, hatto xafa bo'lib ketasiz bir xillarda, chunki nimaga? Endi ayol kishi deb bular alohida sizga oldin o'tqizg'ora, besh bilan ochib berish, shunaqa narsalar yo'q. Gentlemanlar yo'qolib ketganmi? Umuman. O'shanga why this day all these girls get to go home keturadi, anaqa. Besh bilan ochib bermaydi, xullas. O'zing ochib ol deydi. Tenglik kerakmi senga? Mana senga tenglik, ha? Shunaqa qo'ygan. Ayollar huquqlari haqida gaplashayotdik. Mana bu yerda hali homilador ayollar uchun, ham homilador ishchi ayollar uchun ajratilgan bu turargoh, shundaymi, stoyanka? Faqat ish to'g'risida gaplashiladi. Ish o'sha komandadagilar ham. Ba'zi hattoki hazil huzur qiladigan bo'lsa ham, o'zini chegarasidan o'tmaydi, hazil qiladigan bo'lsa. Men yaqin do'st bo'lib ketsangiz ham, o'sha erkaklar bilan ayollarning o'rtasida do'stlik yo'q deymiz, masalan, lekin Amerikada bor ekan shu narsa,
boshida qo'rqib ana turasiz, motor tushib qolmasmikin, meni yaxshi gapiryapman, menga kulib gapiryapman, motor tushib qolmasmikin deb o'ylaysiz. Qarasiz, orasidan ham siz bilan do'st bo'lgan bo'ladi, o'zini chiqmaydi chegarasidan. Romantikaga nima bo'ladi unda? Romantik munosabatlar uchun qayerda tanishadi? Yo'q, bitta bilmayman. Romantika yo'q. Google'da romantika yo'q deng. Yo'q. Bu Facebook'ga keldik hozir. Endi Meta deb ataladi. Kim nimadir o'rganasiz, qattiqdir bir kimdir bilan gaplashsangiz ham nimadir o'rganasiz. O'sha masalan, bitta misolki, bitta hamma biladi O'zbekistonni. Men O'zbekistondanman siz, ha deng. Agar boshqa shtatga borsangiz, O'zbekistondanman siz. Ha, qattiq nima bilmaydi O'zbekiston. Bitta masalan, bilmagan narsasini so'raydi, anaqa qiziqadi, o'rganmoqchi bo'ladi o'zi ham. Nargiza bilan Apple'ga asos solgan marhum Steve Jobs'ning mahallasiga keldik. Hozir mana uyiga yaqinlashyapmiz. Juda fayzli mahalla ekan bu yer. Mana shu uymi? Uyning oldida olma daraxtlari bor ekan. Apple kompaniyasi nomini mana shu olma daraxtidan olgan bo'lsa kerak. O, ana u uy Google'ga asos solgan, Larry Page'niki ekan.